Nodira, oxirgi videoyingizni qancha odam tomosha qildi? 743 mingta odam tomosha qildi. Qachon joylagan edingiz? 3 kun oldin. Eng ko'p ko'rilgan videoyingiz? Hozir "Sinib ko'ngil chinnimiz". Ko'ngil chinnimiz yamab bo'lolmay qoldi. Endi qarang, dil garang, sizni sevolmay qoldi. Sinib ko'ngil chinnimiz yamab bo'lolmay qoldi. Endi qarang, dil garang, sizni sevolmay qoldi. Yoshingizni aytamizmi? Ha, 31. Bolalikdan san'atga qiziqqansiz. Qiziqqanmanu, keyin bir qiziqmay ham qolganman, keyin yana qiziqqanman. Shunaqa qolib ketganman. Keyin oilaviy hayot boshlangan. Oilaviy hayot. Ro'zg'or. Ha. Qo'shiq qilib aytamanda kelgan narsani. Misol, o'sha qo'shig'imda "Sinib ko'ngil chinnimiz" shunday keladida qo'shiq. She'ri bilan birga. Ha, she'ri bilan. Uni men xohlasam, xohlamasam yozaman o'shani. Yozmayman, yo'q, bo'ldi, men qilmayman. Gitara chalishni ham o'rganmayman deganmanu, qarasam bo'lmagan. Haligi bir kasallikka o'xshaydi ekanda bu.